assalomu alaykum deb qolaman barchaga mister kanalida navbatdagi koreys tilida darsimizga xush kelibsiz deb qolaman bugungi darsimizda koreys tilidagi navbatdagi qo'shimchamiz bilan tanishib chiqamiz bu qo'shimchamiz otlarga hue fe'llarga undosh va unliga qarab turib hue shaklida qo'shiluvchi ya'ni biror narsa in hue shaklida qo'shiluvchi keyin mos ravishda dan keyin esa fe'llarga qo'shilib ishlatiluvchi qo'shimchamiz bilan batafsilcha tanishib chiqamiz yodatdagidek darsimizni misollar bilan boshlaymiz ho'p birinchi misolimiz hamdal hue agiga tionayo ya'ni bir oydan keyin yoki bir oy so'ngra chaqaloq tug'iladi shaklida ishlatishimiz mumkin mana bu yerda ko'rib turganimizdek otimizga hue shaklida ya'ni otimizdan so'ng qo'yish orqali ishlatsak bo'ladi handal hue agiga to nayo ikkinchi gapimiz pabl mogan hue iril takayo ya'ni ovqat yeyishdan keyin yoki so'ngra tishingizni yuving shaklida ishlatsak bo'ladi ko'rib turganingizdek mana bu yerda fe'limizga qo'shish orqali mana shu qo'shimchamizni ishlatyapmiz uchinchi misolimiz tehakkiyo cho'rob hue chichigil hessayo ho'p ko'rib turganingizdek bu yerga bejizga ikkita shakl yozmadim chunki cho'rob hada fe'l shakli bor cho'rob ya'ni ot ot shakli bor shuni hisobiga bu yerda bu qo'shimchamizni ot va fe'llar bilan ham ishlata olish ishlata olishligimiz to'g'risida ma'lumot berish uchun mana shunday shaklda yozdim ko'rib turganingizdek cho'rob ya'ni bu yerda bu so'zimiz bitiruv ya'ni ot shaklida kelyapti bu yerda esa fe'l shaklida mos ravishda otdan so'ngra faqatgina hu e shaklida ishlatamiz agar fe'l bo'lsa cho'rob ham hu e chijigil hessayo shaklida e, ishlatsak bo'ladi unday bo'lsa mana shu qo'shimchamiz haqida 1-2 qoidamiz bilan tanishib chiqamiz avval birinchi bo'lib otlarimizdan boshlaymiz bu qo'shimchamiz ko'rib turganingizdek otlarga qo'shiladi yani otlarga qo'shilib va otdan so'ngra keladi ko'rib turganingizdek bu yerda otlarimiz bilan kelgan vaqtda hech qanday qo'shimchalarsiz qoida otlarimiz bilan kelsa hech qanday qo'shimchalarsiz mana shunday shaklda yozishimiz mumkin endi bu qo'shimchamiz fe'llar bilan kelsa fe'llarimiz bilan kelsa odatda ikki qoidaga bo'ysunadi birinchisi agarda fe'limiz unli bilan tugasa agarda fe'limiz unli bilan tugasa qandaydir shakl agarda undosh bilan tugasa va qandaydir shakl orqali yasasak bo'ladi unli bilan tugagan holatda faqatgina qo'shimchamiz va hue shaklida unli bilan tugasa mana shunday shaklda ishlatishimiz mumkin agarda so'z fe'limiz undosh bilan tugasa bu yerda in hue shaklida ishlatsak bo'ladi mana shu yerda bir qoidamiz bor mana shu so'zimiz ya'ni mos ravishda bu yerdagi qism mana bu yerdagi qoidaga bo'ysungan holatda bo'ysungan holatda mana shu qoidamizni o'rnida mana shu qo'shimchamizni o'rnida kela oladi ya'ni fe'llarimizga mos ravishda unli yoki undoshligiga qarab undan so'ngra mana shu qo'shimchamizni ishlatsak mana shu qo'shimchalarimizni o'rnida ishlatsak bo'ladi unday bo'lsa mana shu qo'shimchalarimiz juda ham ko'p holatlarda ishlatiluvchi so'zlar bilan yozaman unday bo'lsa mana shu so'zlarimizni ko'rib chiqamiz ho'p otlarga juda ham ko'p holatlarda ishlatiluvchi ya'ni ko'rib turganingizdek bu yerda odatdagidek ya'ni vaqt otlari bilan han shi hue bir soatdan keyin han shigan hue bir soatdan keyin mana bu yerda mana bu yerda soat birdan keyin sam yonhue uch yildan so'ngra yoki uch yildan keyin handal hue bir oydan keyin yoki bir oydan so'ngra shaklida mana shu qo'shimchamizni uh, otlar bilan ishlatsak bo'ladi Xo'p, fe'llar bilan ishlatiluvchi so'zlarimiz ya'ni fe'llar bilan ishlatganimizdai shakli shiksa sa hada shik sa han hue ib hak hada ib hak han hue oda on hue mannada mannan hue ditta bu yerda bekorga e, yulduzcha qo'ymadim e'tibor bersangiz bu qo'shimcha bu so'zimiz mustasno shaklda dirin hue shakliga o'zgaradi buni har doim yodda tutish kerak ho'p mana shu yerda bir farqni aytib o'tib ketmoqchiman mana bu yerda han shi hue yoki buni o'rnida to yoki se shaklida kelishi -e mumkin va bu ma'lum bir soatni bildiradi ya'ni soat bir ikki uch to'rt shaklida soat Xo'p, endi mana bu yerda ham 2 3 shaklida kelishi mumkin ya'ni han hue, tu shigan hue sam shigan hue shaklida lekin farqi mana bu yerda kunlik soat vaqtlari va wa mana bu yerdagi vaqtimizning hajmi ya'ni vaqtimizning davomiyligi ya'ni 1 soat keyin 2 soat keyin 3 soat keyin shaklida ishlatsak bo'ladi farqi mana shunday. Xo'p, unday bo'lsa doimgidek darsimizning so'ngida bir kichik suhbat yozaman Xo'p, Ha oh, bunday bo'lsa mana shu gaplarimizni tahlil qilib chiqamiz Xo'p, birinchi suhbatimiz onje qachon uyingizga qaytib ketasiz hue kayo. ya'ni bir yildan so'ngra yoki bir yildan keyin ketaman shaklida ko'rib turganingizdek bu yerda hue shaklida ishlatilyapti 칩드리가 뭐예요? 아니 원아 슌데니 칩드리가 니아우즈벡차다아니우도에요 한국에서 이사 한후 하는 파티요 카레야다. 가 우йга кўчган с 어서, 호흡 후에 시간이 있어요. 다음 수업은 왕팅즈 바르메 코르투간잉즈의 수업, 그리고 이제 어딘가 후에 미아니오 파파요. 숙업하는 다 rl heyo shaklida edi asli lekin qisqartma qilib albaril baril heyo deb yozdim hop ko'rib turganingizdek biroz avval uh, <coughs> mana shu yerda isa han hue shaklida keluvchi kinnan tame ya'ni bir xil ma'noda ishlatsak bo'ladi suvob kinnan tameo albaril heyo mana shu yerda shu qo'shimchamizni ham mana bu yerdagi qo'shimchamiz kabi hech qanday ma'nolari o'zgarishsiz ishlatsak bo'ladi o'ylaymanki bugungi darsimiz ham sizlarga koreys tilini yaxshilash uchun birozgina bo'lsa ham xizmat qiladi degan umiddaman mana shu darsimiz yoqqan bo'lsa albatta layk bosib do'stlaringizga ham ulashasiz degan umiddaman yorobun 화이팅 하시고, 다음에 또 만나요.